Sizlarda ham shuncha ko'p qo'yib junun oladigan mashinani ishlar ko'payib ketganmi? Mana shunaqa hammasi mana shunday o'tmas bo'lib yotibdimi, yangi olib ishlatyapman. Mana yechim. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, biz mana bu apparatni noto'g'ri tushungan ekanmiz. Buni bemalol o'zini, mana material o'zini o'tkirlashga ishlatsa bo'lar ekan, zo'r bo'lar ekan. Mana bu qog'ozlari esa o'tkirlab bo'lgandan keyin ham bir sira nima deydi, gruntovka deydimi? O'shanaqaga ishlatib olsa bo'lar ekan. Buni o'zida ham o'tkirlasa bo'lar ekan. Demak, foydalarni ko'rdim unda, qog'ozda. Endi mana buni o'zida foydalanamiz. Mana bizda shuncha yillar davomida yig'ilgan tishlarimiz bor. Mana yangisi ham bor, ichida bir marta ishlab turib, boshqa bitta qo'yni junni olib turib, boshqasini ololmay qolgan tishlar ham tiqilib yotibdi ichida. B1 degan tish ham bor ichida. Demak, buni qanday ishlatar ekan? Diqqat bilan kuzatinglar. Mana bunaqa narsa bor ekan, masinki, zo'r ekan. Bundan ichida moy bor va mana buni ishlatish uchun o'zini asosiy qumi bo'lar ekan. Kimga o'tkirlash xizmati kerak bo'lsa, mabodo o'tkirlash xizmati. O'sha akani telefon nomerini qo'yib qo'yaman. Videosida bor. Bundan oldingi videoda bo'ladi, обязательно bo'ladi. U kishiniki o'shandan oldin bu qumdi va moyini qanday ishlatishni sir sinoatlarni o'rganib oldim-da buni u akadan. Alloh rozi bo'lsin, qizg'onmasdan o'rgatar ekan. Jalol edi ismi adashmasam. Kamroq buni qum solib, moy bilan mana shu qumni xullas aralashtirar ekan mana. Mana bu moy umuman olganda, moy aralashmasi xullas bizga mana bu najdek qog'ozni funksiyasini bajarib berar ekan. Buni mana bunday mana aralashma qilib tayyorlab olingandan keyin mana bunday yaxshilab aralashmani tayyorlab olgandan keyin mana bunga o'shani surkar ekanmiz. Xullas, akalar moy bilan aralashtirib mana bunday qum ishqalab olinadi. Qum bu hozir yangi bo'lgani uchun sal ko'proq ketib qoldi. Bir ishlatib ham ko'rdim, chunki mana bunday otdi. Boshida shunday bo'lar ekan. Qumni ishqalab tayyorlangandan keyin mana shu tishni mana hozir marhamat. Endi mana bu yerda qaranglar. 14 tami tish bor. Mana hammasi xullas o'smaslashib qolgan. Eski xullas mana hammasi. Endi tasavvur qilinglar, shularni agar men pulga o'tkirlatsam, 300 ming, 400 mingdan, 400 mingdan oshadi. Bir sezonda 2 marta o'tkirlatsam, 1,5-2 million pulim ketadi. Mana shu tishlarimni o'ziga. Mana bu mashinkadan oylar mana. O'tkirlaydigani o'zida trosli, juda kuchli, 4,5 оборот. Motor 4,5 оборот, 3,5 kilovatlik motor. Juda kuchli mis motor. Narxiga kelsak, tarkibida mana bu tishdan 5 ta bo'ladi, 5 dona. 100 mingdan ziyod buni tishni o'zi ham qimmat tish. 5 dona bo'ladi va mana bunday mashinkasi, trosi bo'ladi. Tros va mana bu motor, o'tkirlaydigan apparati va mana bunaqa dvigatellari bo'ladi, как положено. Va mana bunday ключ, arqon, hamma komplektatsiyasi bor ichida. Mana dvigatel. Plus juda ajoyib narsa. Siz qilaman. Bosinglar, mana kelgan. Bundan kelgan, hali ochilmagan. Ulgurib qo'yinglar. Narxi hozirgi vaqtda 6,5 million dastavkasi ichida. O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beraman. Bemalol o'tkirlasa bo'lar ekan. Mana bu toshini o'zida ham mana men ko'rsatdim hozir va buni komplektatsiyasida mana bundan 2 dona bo'ladi. Yopishtirib o'tkirlasalaring ham bo'ladi yoki o'ziga mana bu yuqorida ko'rsatganimdek qum, yog' aralashtirib, qum qog'ozni sun'iy, ya'ni qo'lda tayyorlab turib, bemalol o'tkirlasa bo'lar ekan. Narxiga javob, sifatiga garantiya. Sog' bo'linglar.